O'zbekiston hukumat tomonidan mamlakatda koronavirus COVID-19 virusi tarqalishining oldini olish maqsadida e'lon qilingan karantinga sanoqli kunlar bo'ldi. Shunga qaramay, ijtimoiy tarmoqlarda musulmonlar idorasini o'sha namozlarni uyda o'qish masalasida jamoat bo'lib o'qishdan to'xtatish borasida chiqargan fatvosi yuzasidan, shuningdek, voba bilan bog'liq hadis doirasida turli savollar paydo bo'lmoqda. Biz ushbu savollarga yanada to'liqroq ma'lumot olish maqsadida musulmonlar idorasiga keldik, Omjon domla bilan uchrashdik va u kishiga shu savollar bilan murojaat qildik. Domla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Sağ bo'ling. Domla, birinchi savolimiz musulmonlar idorasining fatvo masalasi. Savol bo'layotgan o'sha juma namozini 3-4 kishi bo'lib o'qisak bo'ladimi uyda degan savol bo'layapti. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. O'zbekiston musulmonlar idorasi ulamolar kengashi tomonidan chiqarilgan fatvo musulmonlarni xalqimizni shu vabodan saqlash chora tadbirlari sifatida bu fatvo qabul qilindi. Endi biz bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerakki, bu fatvo deganda jamoat namozlarini, juma namozlarini qoldirish, vaqtinchalik to'xtatish, yolg'iz uylarda o'qishlik tavsiyasi berildi degan so'z, demak bu hamma uchun. Hamma uchun bo'lgandan keyin, demak endi mana ertaga juma kuni kelar ekan, jumada xonadonimizda bo'lsa ham, 3-4 kishi bo'lsa ham shu juma namozini o'qisak qanday bo'lar ekan degan savollar albatta bizga ham kelyapti, berilyapti. Bundan xabarimiz bor. Shu narsani biz mo'min musulmonlarimizga yana bir karra tushuntirib qo'yishimiz kerak bo'ladiki, mayli 5 vaqt namozni, jamoat namozlarini 2 kishi bo'lsa ham jamoat bo'laveradi. Uyda o'zini oilasi bilan jamoat qilib o'qisa nur ustiga nur. Chunki u odatiy kundalik namoz. Lekin juma namozini o'qilishligida u faqatgina jamoat hozir bo'lishligini o'zi kifoya emas. Juma uchun alohida shartlari bor. U katta bir jami bo'lish kerak. Ayniqsa eng muhimi juma namozi o'qilishligiga ruxsat bo'lish kerak. Kitoblarimizda aytadiki, davlat tomonidan ruxsat bo'lish kerak. Muftiy tomonidan ruxsat bo'lish kerak. O'sha ruxsat berilgan joydagina juma ado qilinadi degan shartlari bor. Agar shunday ruxsat berilmagan joyda o'qilgan bo'lsa-da, o'sha juma jumaga o'tmaydi degan masalalar bor. Shuning uchun bu yerda hozir fatvoda ochiq-oydin aytib qo'yilibdiki, jumani o'rniga peshin namozi o'qiladi deyildimi? Demak, hozir hech qayerda juma namozini o'qishlikka ruxsat yo'q. 3ta emas, 4ta emas, 10 kishi bo'lsa ham, keling shu bugun juma ekan, jumani savobini topaylik deb turib, jumani o'qsa ham u demak ruxsatsiz o'qilgan qatoriga kiradi. Ayniqsa bu uyda bo'lyapti hozir. Masjid bo'lmayapti, ruxsat berilgan juma maskani bo'lmayapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadislari bor-da. Sog'lom odam, muqimlikda turgan odam qilayotgan ibodatiga Alloh taolo qancha ajr bergan bo'lsa, safarga chiqqanda yoki bemor bo'lib qolganda qilgan ibodatiga o'sha sog'lik, salomatlik, muqimlikdagi qilgan ibodatining savobi to'liq beriladi. Chunki u doim sog'ligida yaxshi, mukammal namoz o'qiyotgan edi, lekin endi bu banda ekan, unga bir kasallik yetibdi. To'liq haligi yotib, ruku, sajda qilish imkoniyati bo'lmayapti. O'zini holatdan kelib ibodat qilyapti. Alloh taolo buni xuddi sog'lik vaqtida qanday mukammal namoz o'qidi deb savob yozgan bo'lsa, shunday yozadi. Bu kasal endi yarim to'qiyapti namozni, o'tirib o'qiyapti, ruku sajdasini to'liq qilmayapti, shuning uchun bunga yarim savob beraman demaydi. Chunki u o'zidan holatdan kelib chiqib qilayotganligi uchun qani edi sog' bo'lsa, mukammal qilar edi. Lekin Alloh taolo berdi o'sha dardni ham. Shuning uchun Alloh bergan dardiga sabr qilib ibodatini ado etyaptimi, Alloh unga o'zini fazlidan to'liq savobini beraveradi. Shuning uchun xotirjam bo'lishsinki, o'sha uylarida o'qiyotgan, agar yolg'iz o'qiyotgan bo'lsa ham, yoki qani edi masjid ochiq bo'lganda va masjidga borib jamoat bilan o'qiydim degan niyati turibdi-yu, lekin uydagi oilasi bilan o'qiyotgan namozga o'sha 25 ta yoki 27 ta savobni Alloh taolo beradi. Chunki bu o'z ixtiyori bilan masjiddan qolayotgan yo'q, jamoatdan qolayotgan yo'q, yoki jumadan qolayotgan yo'q. O'sha jumaga izn yo'qmi hozir?
uyida shu vaqtda peshin namozini o'qiyaptimi, Alloh taolodan umid qilsinki, Alloh fazli keng jumaning savobini oladi. O'ylamasinlarki, nega bu fatvo bilan bizni jumadan mahrum qilib qo'ydi, jumani savobidan mahrum qilib qo'ydi, jamoatni savobidan mahrum qilib qo'ydi deyotganlar ham bor. Noto'g'ri tushunayotganda. Chunki bu ko'pchilikka kelgan to'y. Alloh taoloning fazli biz o'ylagandan ham afzalki, o'shani niyat qilsin. Jamoatni savobini, jumani savobini niyat qilsin-da, aytilgandek peshin namozini o'qisin, savobini oladi. Bunga hech shak qilmasin, shubha qilmasin. Biz mana shu narsani tushunishlarini xohlar edik. Saodat asri davrida yoki sahobalar davrida shunaqa bir holat bo'lganmi tarixda? O'sha namozdan jamoat bo'lib o'qishni to'xtatib turishga o'xshagan bir holatlar. Payg'ambar alayhisolatu vassalom jamoatga targ'ib qilganlar. Hatto shunchalik darajada hadislar borki, bir odamni namozga imomlikka tayinlardimda uyma-uy yurib jamoatga chiqmagan odamlarga qattiq ularga munosabat qilgan bo'lardim degan mazmunlari bor. Ya'ni shunday bir farovon payt bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, lekin dangasalik qilib, imkoniyati bo'lib turib, sog'ligi bo'lib turib chiqmaganga shunaqa bir tahdid qilgan joylari bo'lgan. Lekin ayni paytda aksincha qattiq yomg'ir yog'ganda, qattiq sovuq bo'lganda payg'ambar alayhisolatu vasallam namozga kelmay qo'yaveringlar deb o'zlari aytardilar. Sallu fi rihalikum. Uylarda o'qinglar namozni dedilar. Nima uchun? Chunki ularning endi kelishga mashaqqati bor, qiynaladi, sovuqda qotadi. Chunki u insonni birinchi o'rinda sog'lig'i kerak, salomatligi kerak. Ibn Abbos, Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinyapti. U payg'ambar alayhisolamdan keyingi davr. Payg'ambarimizni ko'rmagan tobiyonlar davrida bo'lyaptiki, xuddi shunaqa bir qattiq sovuq bo'lgan paytda azon aytayotgan muazzinga. Endi azonni bilasizki, oxirida hayya alas sala, hayya alal falah degan ikkita kalimasi bor. Namozga kelinglar, najotga kelinglar deb chaqiriq bor. O'sha joyga kelganda Ibn Abbos muazzinga shu joyini aytmaganda o'rniga namozni uylarda o'qinglar. Namozni uylarda o'qinglar deb aytganda muazzinga tayinladilar-da, bu yerdagi odamlar ko'rib inkor qilishdi. Ye, siz nega odamlarni namozga chaqirish lafzini o'zgartirib uylarda o'qinglar deb inkor qilyapsiz deganda Hazrati Ibn Abbos aytdilarki, sizlar meni qilgan ishimni mendan sodir bo'ldi deb o'ylayapsizlar. Vaholanki, buni mendan ko'ra afzalroq bo'lgan Rasululloh qilganlar. Bu, demak, payg'ambarimizdan, ulardan keyingi sahobalar davrida ham o'z davri shunaqa mashaqqat tug'dirgan paytda uyda jamoatni qilmasdan uyda namozni o'qishga tarqilganlar bo'lgan. Bu tarixda bor narsa, bu asli asosi bor narsa, qiyos degan narsa ham bor. Epidemiya bo'lib turibdi, misol uchun mamlakat karantin bo'lib turibdi. Bunga nima daxli bor deyishi mumkin, lekin bu ilmsizlikni oqibatdan kelib chiqadigan savol. Chunki Qur'oni Karimda payg'ambar alayhisolatu vasallam hadislarida bir voqealar asos qilib olinadi. Va o'sha voqeaga qiyosan qilinadi keyingi davrda yuzaga kelgan voqealar asli mana bu joyda, mana bu hadisda, mana bu oyatda bunday deyilgan, demak o'sha holatga bu muvofiq kelyapti, mutobiq kelyapti deb qiyos degan masalaga binoan shu olinadi. Shuning uchun bu hozirgi davrimiz ham xuddi shunaqa. Ko'zing ko'rinmaydi. Ha, men sog'man-ku. Tan jonim sog' bo'lsa, menga qo'yib beraversin, ana kasalni borib davolayversin deydiganlar ham bo'lishi mumkin. Kechirasiz. Kecha sog' bo'lib turganini birdaniga kasali chiqib qolyapti. 14 kun, 15 kunda birdaniga sog'man degan odamda chiqib qolyapti. Demak, bu yerda hammamiz, har bir odam, har bir fuqaro, har bir inson shu vaboga yoki shunaqa kasalga mubtalo bo'lmasligi yoki keng tarqalmasligi uchun o'zini hissasini qo'shish kerak. O'zini chetga olib turish kerak. O'sha hissa qanaqa bo'lish kerak? Ana, o'sha o'zini hissasini qo'shish kerak degani birinchi navbatda nima tavsiya qilinyaptiki, shuni oldini olish uchun. Birinchi navbatda ehtiyojsiz, hojatsiz, zaruratsiz ko'chaga chiqmasin. Mayli, bozorga borib yegulik olish uchun boradi. Biror bir zarurati bo'lsa chiqadi, lekin zaruratsiz ko'chaga chiqmasin birinchi navbatda. Keyin shuning uchun mana ommaviy tadbirlar ham to'xtatildi. Jamoat namozini to'xtatilishi ham sababi shu. Birinchi navbatda uyda o'tiraylik. Kerak, nokerak ko'chaga chiqib, biror joylarga borib yurishlik ham o'sha xavfni, demak, ehtimolni ko'paytiradi. Ikkinchidan, ana sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan har kuni televideniyada
har xil ko'rinishda qanday muhofaza qilish kerak? Ha, o'zining salomatligi uchun qo'lini yuvadimi? Yoki muloqot qilganda bir yuzini to'sadimi? Yeyishda ham, ichishda ham, muloqotda ham tozalikka rioya qilishligi qat'iy ekanligini har xil o'shunaqa saqlaydigan vositalardan foydalanish tavsiya berilyapti. Mana bu ham mutaxassisning tavsiyasi. Biz unga quloq solishimiz kerak. Infeksiyani birovlarga o'tishligi yoki o'ziga o'tishligini oldini olishga hissa qo'shgan bo'ladi. Xorijdagi vatandoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda video qilib, mana biz kutyapmiz samolyotni deb kelishga harakat qilyapti. Vaholanki, ularda ham o'sha kasallik ma'lum chiqqan. O'sha vabo haqidagi hadisni bir eslasak, shu hadis bilan ularni holatini qanday bir-biriga bog'lasa bo'ladi? Qarang, bu ham bir mo'jizada. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ham o'zlarini Alloh bildirgan bir tabobat bo'yicha ilmlari bo'lgan. Tibbun nabaviy deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan 500 ga yaqin hadislar vorid bo'lganki, tabobatga oid. Buni alohida ulamolar kitob qilib bitishgan. Ana shularning ichida shu vabo haqida ham hadis keladiki, vabo chiqqan joyini eshitsangiz, u yerga bormang, kirmang. Agar bir shaharmi, bir qishloqmi vabo tarqabdi desangiz, o'sha yerda ishingiz bo'lsa ham to'xtatib turing deb bormang. Lekin agar siz turgan joyda birdan vabo tarqasa, siz har qancha bu yerga hatto musofir bo'lsangiz ham, vaqtinchalik kelib turgan bo'lsangiz ham, endi tosh u vabo barham topmaguncha bu yerdan chiqmang. O'zingizni vataningizga bo'lsa ham qaytib bormang. Chunki siz bu yerdan o'sha narsani olib ketasiz. Bilmaysiz, balki sizda shu narsa yo'qdir, his qilmayotgandirsiz. Lekin bu har xil bo'lishi mumkin vabo deganda. Birdaniga oshkor bo'lmas, ertaga 15 kun, 20 kundan keyin borganingizdan keyin qanchadir odamlar bilan muloqot qilib qo'yganingizdan keyin oshkor bo'lib qolsa, demak siz sababchi bo'lib qolasiz. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallam shu narsani Alloh bildirgan narsani haqiqatdan ham mana isbotini topyapti-ku, hozir shu narsani aytilyapti-ku, to'g'rimi? Izolyatsiya qilyapti, kelgan odamlarni qo'shmayapti. Mana samolyotdan boshqa davlatdan kelyapti, uyiga qo'ymasdan 2 hafta, 15 kun olib borib bir joyda undan tekshirib bo'lmagandan keyin o'sha vaqt o'tgandan keyin haqiqatan ularda shu virus yo'q ekan deb ishonch bildirgandan keyin qo'yyapti. Demak, hozirgi ilm shu narsani isbotladiki, demak birdaniga bunaqa kasallarni xalq orasiga qo'shilib ketishi to'g'ri emas. Shuning uchun o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mana boshqa davlatda o'tirib biz qolib ketdik aeroportda, boshqa deyapti. Mayli, ular bir ish bilan borgandir, o'qish bilan borgandir, biror bir xizmat yuzasidan borgandir. Bildiki, O'zbekistonga shu kirib keldi. Yana bitta narsaga qarangki, hozir asosan kirib kelyotgan o'sha xorijdan kelyotganlar bilan kirib kelyapti. Demak, ana o'sha kirib kelish natijasida paydo bo'lyapti. Bunda sabr qilish kerak, ozgina o'z fidoyiligini namoyish qilish kerak. Mayli, ozgina qiyinchilik bo'lsa-da, men bu narsaga sabr qilaman deb o'sha yerdagilar besabrlik qilmasdan, balki o'sha yerda ishini davom ettirib turadimi? Yoki o'zini muhofazasini o'sha yerda qilib turadimi? Toki mana shu muddat o'tgunicha. Ular 1-2 kunda shu ijtimoiy tarmoqqa tarqatib, "Uyo, biz bu yerda qiynalib qoldik, bizga hech kim qaramayapti" degan da'voni qilyapti. Agar imkoniyati borlari bo'lsa edi, o'shalar shuni qilgandan ko'ra shu yerda o'tirib turgani afzal bo'lardi. Ayni mana u hozirgi biz eslab turgan hadisga muvofiq ish qilgan bo'lardi. Chunki hozir yuqoridagi aytgan gapimizdek, har kim o'zini qandaydir bir og'ir bo'lsa-da sabr bilan hissasini qo'shish kerak shu bartaraf bo'lgunicha. Payg'ambarimiz, sahobalar hayotlarini o'rganganimizda bir qiyinchilik holatiga tushganda yoki bir torlikka tushib qolganda yoki bir boshlariga musibat yetganda bir ummatdan duo qilish holatlariga ko'zimiz tushadi. Bizning holatimiz hozir mana karantinga tushdi. Fuqarolar, mo'min musulmonlar qanday bir iltijo qilib duo qilish kerak? Avvalo, o'zi biz doimo Alloh taologa iltijo qilib duo qilib yurishimiz kerak. Ayniqsa insonning boshiga mushkul tushgandan keyin o'z-o'zidan u xudo joy bo'lib qoladi. Allohni eslaydigan bo'lib qoladi. Qiyin holatda qolgan odamni, demak, asosiy yordamchisi Alloh taolo deb bilib qoladi. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vasallam ham mana shu qiyinchiliklardan, qiyinchilik holatlarida shularni bartaraf qilishligi uchun Alloh taologa ko'proq duo qilishlikni tavsiya qilganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda ham insonning boshidan mushkulotlari ko'tarilishligi, hayotini yana ham farovon bo'lishligi, Alloh taolo osmon va yerlardan
barakotlar nozil bo'lishligi, insonning mol-mulki, bola-chaqasini ko'payishligiga sabab bo'ladigan narsa duo ekanligini ham o'rgatgan. Qur'oni Karimda fastagfiru robbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara va yumdidukum bi amvalin va banina va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara deydi. Ya'ni Rabbizga tazarru bilan istig'for ayting. Istig'for ham duo. Ya'ni gunohlarimni kechirgin ey Allohim degan ma'noda mag'firat qilgin gunohlarimni deb ko'p ayting. Ana shunda avvalo Alloh sizning gunohlaringizni kechiradi. Sizga mol va mulklarni ko'paytirib beradi. Osmonlardan yomg'irlar yog'dirib, yer yuzidan barakotlarni chiqaradi, daryolarni to'lib toshib ser qiladi, mevalarni ko'paytirib beradi deydi Alloh taolo. Ya'ni butun hayotni farovon bo'lishligini mana shu duoga bog'lab qo'yibdi. Hasan al-Basriy degan zot bo'lganlar tabiiyin juda ulug' kishi. Shunga birov kelib aytadiki, o'zini holidan shikoyat qiladi. Men deydi, juda kambag'alman deydi. Birim ikki bo'lmaydi. Hech bir hayotda hali ro'shnolik ko'rganim yo'q. Menga bir narsani o'rgating desa, ko'p istig'for aytgan deganlar. Yana boshqasi keladiki, mana deydi, shuncha yildan beri yashayman, meni farzandim yo'q. Befarzandman. Nima qilsamki, menga Alloh farzand bersin desa, istig'for ayt dedilar unga. Yana bittasi keladiki, bizning yurtimizda butun qurg'oqchilik, yog'ingarchilik yo'q, mollar o'lyapti, ekin-tikin yo'q, ro'zg'or qiyinchilik bo'lyapti, istig'for aytgan. Buni kuzatib turgan shogirdlardan bittasi, hammasi har xil muammo bilan keldi, lekin siz hammasiga bitta narsani aytyapsiz desa, hozirgi oyatni o'qib beradilar. Buni davosi shu. Inson qiynalgan paytda Allohga avvalo gunohlarini kechirishini so'rab duo qilish kerak, istig'for aytish kerak. Yunus alayhissalomni ana Qur'onda baliq yutib ketadi. Ana shu yerda shu payg'ambar ham duo qiladilar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Ya'ni ey Allohim, sendan boshqa iloh yo'q. Men o'zimga o'zim zulm qilib gunohkor bo'lib qoldim. Meni gunohlarimni kechirgin degan mazmundagi shu duoni faqat takrorlayveradilar. Alloh taolo o'sha balig'ni qornidan sog'salomi yoqa chiqaradi. Domda shu o'rinda hozir mana Yunus alayhissalomning qissasini bir eslab o'tdingiz. O'sha qavmini ham aytib bering, o'sha tavba qilgani kelayotgan baloni qaytargan, ixlos qilib chiqadi. Qavmni qanchalik qiling payg'ambarni gapiga ishonmasdan, payg'ambarni yolg'onchiga chiqarib turgan bir paytda endi u payg'ambarni umidi uzildi. Endi bu qavm hech qalbi ochilmadi. Ular meni gapimni yolg'on dedi. Vaholanki u kelayotgan, uzoqdan kelayotgan bulutni ular o'yladiki, bizning ustimizga bir yomg'ir, serobchilik olib keladi deb o'yladi. Vaholanki u bulut ularga kelayotgan bir azob bo'ladi edi. Lekin bular tushunmadi. Shuning uchun shuni balosi menga ham kelmasin deb oldinroq bu kishi shu shaharni tark ketdilar. Lekin ketganlardan keyin u qavm keyin tushundi. Endi bu haqiqatan shunday bu bo'lsa deb dilidan haligi tavbani qiluvdi, Alloh taolo boyiga baloni ulardan daf qilib yubordi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'zlariniga salovat aytishligan. Mana bugun payshanba. Payshanba kuni kechqurun juma kuni menga ko'p salovat aytinglar deganlar payg'ambar alayhisolam. Kim menga bir marta salovat aytsa, salovat degani sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning salovatni lafzlari ko'p, eng qisqasi shu sallallohu alayhi vasallam desak, mana shu kim bir marta aytsa, Alloh taolo unga 10 marta salovat aytadi. 10 marta salovat degani 10 ta gunohini kechiradi, 10 ta savob yozadi. Shuning uchun shu kunlar menga ko'p salovat aytinglar deganlar. Salovat aytishlikni xosiyati nafaqat bizning gunohlarimiz kechiriladi, balki bizning mushkullarimiz oson bo'ladi. Bizni mana shunaqa ofat balolar ko'tariladi. Bizni qilayotgan duolarimizni Alloh ijobat qiladi. Chunki payg'ambar aleyhissalom aytganlarki, duoni Alloh qabul qilishi uchun menga salovat aytib boshlanglar duolarning boshida. Ana undan keyin salovat bilan tugatinglar. Albatta salovatni Alloh so'zsiz qabul qiladi. Shuni orasida qilingan duo ham salovat bilan birga qabul qilib ketiladi deganlar. Demak, bizning duolarimizni qabul bo'lishiga eshigini ochadigan narsa salovat ekan. Demak, biz hozirgi kunda hammamiz bilib turibmiz, boshimizda qanday ofat bor, qanday balo kelib turibdi. Buni tez ko'targin. Bizni xalqimizni omon saqlagin deb duo qilishligimiz, mayli u kim qanday kayfiyatda duo qiladi, lekin salovat sallallohu alayhi vasallam bilan boshlab, salovat bilan tugasa so'zsiz o'sha duolar ijobat bo'ladi. Shuning uchun bu duoni qanday duo bo'lishligi emas, balki eng birinchisi ixlos ham kerak. Chunki insonni o'zi mana shunaqa qiyin holatga kelib qolgan odamning ixlosi haqiqiy bo'ladi.
inson bemalol farovon paytda yurganda duosi gohida tilda bo'lib qoladi, lekin boshiga ish tushib turgan paytda yiqilgan duosi qalbidan chiqadi. Ana Alloh taolo aynan ixlos degani qalbidan chiqqan duoni qabul qiladi. Demakki, insonni o'sha ixlosi boy aytganimdek, chin dildan Allohimmani qilayotgan hozirgi duoyimni so'zsiz qabul qilyapti, qiladi, eshitib turibdi degan ixlos bo'lish kerak. Qani duo qilaychi, qabul qilarmikan, qilmasmikan, yoki mana kechadan beri duo qilyapman, qabul qilmayapti degan umidsizlik bo'lsa qabul bo'lmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislari bor. Duo qabul bo'ladi, modomiki siz duoim qabul bo'lmaydi deb umidsizlikka tushmasangiz bo'ldi deganlar. Chunki duoni biz qilaveramiz, uni qabul qilishligini Alloh taolo va'dasini bergan. Ud'u robbakum tadarruan va xufya, ya'ni Alloh taologa shunday bir xushu xuzu bilan, qalbingizdan maxfiyona duo qiling degan. Yoki boshqa oyatlarda ud'uni astajib lakum, menga duo qilinglar, ijobat qilaman degan. Alloh taoloning va'dasi haq. Shuning uchun hech bir odam duo qilib noumid bo'lmaslik kerakki, ayniqsa mana shu kunda o'sha balodan saqlanishlikni vositasi o'laroq shu duoni ham esdan chiqarmaslik kerak. Mana shu kunlarda ya'ni baloni, mana shu ofatni daf qiladigan vositalar qatorida mana duo dedik. Duo ham baloni daf qiladi. Undan tashqari sadaqot ham baloni daf qiladi. Sadaqa berishlik bilan baloni daf qilinglar degan mazmundagi hadislar bor. Sadaqa qilish, ya'ni yetim yesir muhtojlarni bir ko'yinni ko'tarib, kambag'allarga bir yordam qilib, ayniqsa boy badavlat kishilar bo'lsa, demak, o'shalar shu paytlarda sadaqa qilishlik bilan, odamlarga bir ihson qilishlik bilan, Alloh taolodan bu baloni daf qilishlik niyat qilib qilsa, bu ham bir vosita. Shu ma'noda mana O'zbekiston musulmonlar idorasi ham joylardagi vakilliklarga shunaqa bir tavsiya bilan chiqdiki, o'sha masjidlarda bosh imomlar, balki homiylar ishtirokida, yordamida yoki imkoniyatiga qarab qurbonliklar qilish, jonliqlar so'yish, qo'y so'yish, mol so'yish, mana bularni o'sha kambag'allarga, muhtojlarga tarqatish, bu ham shu baloni bartaraf qilishlikni bitta katta vositasi. Katta vositasidan bittasi Alloh taoloning kalomini hatmi Qur'on qilinsa, o'qilgan joyga Allohning rahmati nozil bo'ladi, balolar ko'tariladi. Va ayni paytda hatmi Qur'ondan keyin qilingan duo ham so'zsiz ijobat. Shu ma'noda, demak, o'sha qorilarga hatmi Qur'on qilishlik tavsiya qilindi. Va albatta, keng xalq ommasiga ham mana shu imkoniyati bor kishilar xo Qur'on hatmi bilan, tilovati bilan mashg'ul bo'lsa, zikr bilan, salovat bilan mashg'ul bo'lsa, yon beridagi odamlarga mayli ozmi ko'pmi sadaqa dilidan chiqarib ixlos bilan qilsa, mana bu ham shu saqlanishni, ofatni bartaraf qilishni, ko'tarishligini katta bir omillardan bo'ladi. Bu tavsiya qilingan dinimizda, tajribalarda bu o'tgan narsalarki, demak, hozirgi paytimizda biz shu narsani amalga oshirishligimiz ayni muddao bo'ladi. Domlam, bitta duo qiling. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Avvalo Parvardigor, mana shu boshimizda turgan bu baloni, ofatni o'zing bartaraf qilgin. Allohim, bu borada o'zingagina suyanamiz. Parvardigor, mana shu yo'lda xalqimizga berilayotgan bu tavsiyalarga ham amal qilishlarni Alloh o'zing muyassar qilgin. Bandamiz hammamizni ham gunohlarimiz bor. Alloh gunohlarimizni o'zing mag'firat qilgin. Mana shu gunohlarimizga bu bo'layotgan kunlarni kafforat qilgin. Alloh taolo shu yo'lda xalqimizni saqlash, ofatlardan asrash yo'lida mayli kim qaysi o'zini xizmatdan kelib chiqib xizmat qilayotganlarni ham Alloh taolo xizmatlariga ajru hasanotlarni ato aylab, yana mana shunday bir osoyishta, tinchlik, xotirjamlik damlarimizni tezda qaytishligini o'zing nasib ro'zi qilgin. Va sallallohu va sallama ala nabiyina Muhammadin va alihi va sahbihi. Rahmat katta ekan. Salomat bo'lsinlar.